Do'st, buning вообще silabiku bo'lmaydi. Qiz bolanicha esda qoladigan narsa qilish kerak. Ha, nima qildingsan? Qara, men begona qizni qo'liga mana shu uzib berayotgan bo'laman. Keyin o'tkaz qiladi. O'sha uzuni qo'lingga beraman-da, короче, необычный qilib tursan, o'zing qizingga berasan. Qarabsanki, gul bo'lyapti hammasi. Bo'ldi, bo'lmasa bitta qiz gaplash. Qiz? Nechtasi ham yotibdi hozir. Qara, merimiy qilishyapti. Yur ko'ramiz. Qo'ysizchi. Ha, yur. Va, qiz hozir отказ qilsa past zo'r bo'larmidi? Siz ham yana mana shunaqa dishuvli merimiy qilib yurmang menga. Menga turmushga chiqishga rozimisiz? Roziman? Yo'q, rozi bo'lishingiz kerak emas, отказ qiling. Nimaga yo'q, roziman men. Roziman. Yo'q, yo'q. Roziman. Sizga yo'q deganman-ku. Bering deyapman sizga. Men rozi bo'ldim. Sen bilan bunaqa do'g'ri bo'lmagan. 8 yil. Albatta o'zingni bor ketding. Men rozi bo'ldim, roziman. Nima basharing kalla qo'yib olaman hozir. Yek, aralashmasangizchi. Bosh tur. Qochi. Baxtli. Men o'sha Siz ham bo'lasiz. 29 yil kutdim. Taqing. Kim bu? Men buni qo'liga o'zi taqvasiz. Yo, sen noto'g'ri bo'lsa tushuntirib beraman. Nima uchun deb berasiz siz? Bu yerdan xiyonat qilayotganingizda. Menga qara, oddiy merimiy qilib yuborsam bo'lardi-ku. Ani qiz parod qilishni qayerdan bilaman men ham. Jonim ketadilar. Chiqishga rozimisan? Vo, zo'r chiqdi o'rta. Oddiy so'rursan bo'lardi. O'tgan safarga o'xshab parod bo'lmasa bo'ldi. Dalalik qilmagin, qizlar romantikani yaxshi ko'radi. Kinoni o'rtasida mana mashq kadr ketadi. Xosroyning shirin hayot loyihasida 1+1 aksiyasida ishtirok etib, yana bitta xonadon yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Zerikib ketdim. Siz ham yo'q, kino tanlashni ham bilmaysiz. Askara qoldi. Voy, haqqa. Shunda tashqariga chiqib keling. Azgina o'tirib tur. Chiqishim kerak, jinnimisiz? 5 minut sabr qil. Qalom. Salom tentakcham. Bu gaplarsangiz uchun 1 yil tayinlandim. Menga turmushga chiqishga rozimisan? Ming bor uzr. Qizim chiqib ketuvdi. O'sha kelayotganda boshqatdan qo'ysak bo'ladimi? Yaxshi ko'raman-da. Kelayapti og'ayni. Keldi. Voy, suv esidan chiqib qoldi, hozir kelaman. Endi bo'lmasa o'z chiqib. Voy, hozir kelaman. Shart emas. Qo'y to'xtaga. Salom tentakcham. Bu gaplarsangiz uchun 1 yil tayinlandim. Menga turmushga chiqishga rozimisan? Ming bor uzr. Yana chiqib ketdi. Boshliqdan qo'ysak bo'lmaydimi? Og'ayni 10 minut, 15 minut vaqtliroq qo'yaylik. To'g'ri aytibdi. Voy, tur. Hoji, uyqum keldi. Salom tentakcham. Qara, men chiqdim. Men. O'tarda sizga nima bor? Turmushga chiqishga rozimisan? Yampiyo. Men rasani deb bo'tdi, yemadi bunisi ham. To'g'risi, qizingni deb bo'ldi, men emas. Eshit, o'zing bos. Menda ideya noki bor bitta. Ey, jo'qol! Do'st, bu safar boshqacha bo'ladi. Tasavvur qil. Yollangan aktyorlar kirib kelib, sizda taqiqlangan modda bor ekanini tekshirishni boshlaydi. Shu payt sani qizing Xuloam akamga teginglar deydi. Ha, keyin barcha aytganchidan o'zingni olishadi. Bu nima deb sendan so'rashgan paytda o'zingni olib qizing qo'lini so'raysan. Shu paytda sani qizing Jinnimisiz, qo'rq solsiz deb rozi bo'ladi. Hamma narsa tayyormi? Tayyor. Boshladik. Voy, Flavis, anorlisi men eng yaxshi ko'rganim. O'shaning uchun qo'ydirib qo'ydim-da. Hozir keladi.
O nima qo'ssalar emas, og'aynim to'ldirlar. Sekinroq bo'yna. Voy! Bir sip olmaysanmi? Ulug' aka. Ha, xo'pmi, hech narsa qila olmaydi buni. Bo'l bering, o'zim. Oshirolmassanlar. Bu nima? Voy, barsitgan ichida qolib ketibdi-yu. Hey, tegmalar qolib qo'y joyiga. Bular kim bo'ldi endi? Oke, boshqa aktyor gaplashgan ekansiz. Nima qilardingiz bizdan o'g'ri qilib? 5 to'yimiz bor edi. Voy, bular haqiqiysimi shunda? Kimdir meni sotibdi. Bizani qiziqtirmaydi. Zaklatga uxladingiz. Ketdi. To'xta. Festivalga qisqa mashinaga bilanyapti. Aktorskiy zo'r ekan-a? Yomon qo'rqib yubordi. Bilmasang bilib ol. Bu narkotik, noqonuniy modda. Ulug', iflos maraz bola ekansan. O'rtoq kechir esimdan chiqib ketib qolibdi. Siqirchni qisqirchda qilib yuribsizmi? Endi rostdan ham oramiz ochiq. To'y haqida o'ylamang ham. O'tsinga, men ani iflos ulug', mana shashilga. Oyoq qo'lim, Aka, qo'yib yuboringlar, zaklatni qaytarib beramiz. sizlarning kelaydilarga boshqa tiqilmayman. To'yga borib Bir marta tabriklasangiz, u bu joyingiz kamayib qoladimi? Qo'y, meni qiynamagin. Hatto bu video tashlab qo'ying, siz tabriklasangiz xursand bo'ladilar. Assalomu alaykum oyijon, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, dunyo turguncha turing. Mayli, xo'p. Bo'ldimi, o'rningni sani. Ketidan serdechka tashlab qo'ying. Serdishiga nima bor ekan? Voy, nima stikerlarim bor edi. Nimani o'ylab o'z tashing. Qatta ko'rgansan, ku qaynonasiga serdishga tashagan, tomi ketgan. Qizingizdan deb yozib qo'yasiz tagiga. Kim neobычный qilib tabriklaylik? Qanaqa? Nimani bekityapsizman-da? Jinnimisan, nimani bekitaman? Mana tayyor. Oppa. Original tabriklash bu. Deysiz kimsiz ulug' aka? Serdechka tashing. Qarab, borib tabriklab kela qolsak bo'lmaydimi? Oilani xursand bo'lib qoladilar. Serdechka tashing. Mana, bo'ldimi, qutuldimmi? Yo'q, nima bor serdechkaning ichida? Bosing. Bosing deyapman. Tushunmadim. Bular nima qilyapsizda? Senga tashagani. Menga shu paytgacha hech narsa tashamagansiz. O'zi o'rtog'im bilan prikollashib turamiz o'shanga. Ikkita o'g'il bola? Kim yosh bola qilyapsiz? Qaysi isqirtga tashagansiz? Men buni qarang ko'pligini. Voy voy. Voy sharmanda. Voy betang. Voy abasi. O'sha bolaga tegasan dedimmi? Tegasan. Gap tamom. Chiq endi, futbolim boshlandi. Alo, Qattasiz. futbol keldim hozir. Yuravering shunaqa futbol o'ynab. Manadan boshqasiga beraveryaptilar. Tez kelib gaplashing. Hozir boraman, bo'ldi. Bolalar 1 soatda kelaman, bo'pti. Ulurmagan, qandilar hozir kirib gaplashaman. Oshxonadalar. Nima maqda? Forma trenirovkadan kelyapman. Yoping buni. Jinskiga olay kirtgayni. Adam real fanatilar jinnimiz barsa haqida gapirib o'tirmang. Yumurlamni yana mana yeyapsiz. Real yana yutqizibdi. Bo'ldi, jim hozir. Hey, qabul olsa ket.
Babylonsu. Canimga tegding. So'ng seni yuvib bordim ben. Vaqtimizga kurtib var ekan. 80 bozni ko'lda qutqaryapti bori. Uf, ular umrimda yarmida yediysan. Assalomu alaykum. Kirsam bo'ladimi? Sen kimsan endi? Kir. Nima kelding? Biza qizingiz bilan bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Uyat bo'lsa ham aytaman, qizingizni menga bering. Ha, tushunarli. Uyimiz sovuqlik qilyaptimi, toy bola? Yo, issiq ekan. Kutgan yechimda. Hozir tushuntirib beraman sizga. Hey iflos! Ha, dagularga o'xshamayman. Senga beradigan qizim yo'q. To'xtayni. Barsachi bo'lsam nima qilibdi? Mana shu bitta futbol qizingiz baxtidan ustunmi? Menga ishoning, qizingizni baxtli qilaman. To'g'ri aytasan. Birollaringni yaxshi ko'rsalaring, men nima ham deyman, roziman. Rahmat Bekzod aka. Nima kiyvolding bu formani o'zi? Futboldan kelyotgandim. Kakros, alamdan chiqqich o'ylamoqchiman. Joy bormi menga ham? Bor joy, yuring xolasiz. Ha, baloman, men kiyimlar yig'ishtirib boraman. Xo'p bo'ladi. Hey, yalanga yo'q, lakezda tashab qo'y. Cho'ta qolib ketdilarmi? Bekzod aka, kelib qoldingizmi? Yo'q, kutib qolmadingizmi? Ya mana qurimayapti-da, shortigimni quritib olay. Mana sumkalar, soqollar, kiyimlar, hamma narsa tayyor. Va shortig vaqt o'lyapti-da, mana shortig jonga tegdi mana shortinglar, qurimayapti.